ota-ona bola tarbiyasida yo'l qo'yadigan 8 ta asosiy xato. Bolalarni tarbiyalashni qiyin ish deb atash hech narsa demaslikdir. Bu barcha vaqtingizni oladigan murakkab jarayon. Xatoning narxi juda yuqori. Ba'zi ota-onalar doimo hamma narsani noto'g'ri qilyapmiz va bola yomon xulqli bo'lib o'sadi deb tashvishlanadilar. Ammo statistik ma'lumotlarga ko'ra, aksariyat ota-onalarning o'z farzandlarini yaxshi tarbiyalayotganlariga ishonchlari komil va umuman olganda o'zlarining mahoratiga ijobiy baho beradilar. Balki ular haqdir yoki yo'qmi? Biz ota-onalar farzand tarbiyasida o'zlari bilmagan holda yo'l qo'yadigan 8 ta xato ro'yxatini tayyorlash uchun eng yaxshi psixologlar bilan suhbatlashdik. Shuningdek, farzandlaringiz kuchli, o'ziga ishongan va o'zini o'zi eplaydigan bo'lib ulg'ayishiga yordam beradigan muqobil variantlarni ham taklif qilamiz. Birinchi xato: chaqimchilik qilish yomon. Bolalar ota-onalariga boshqa bola haqida shikoyat qilganda, kattalar ko'pincha chaqimchilik qilma deya javob berishadi. Hech kim chaqimchini yoqtirmaydi. Ko'pgina ota-onalar chaqimchi bo'lma qoidasini yaxshi deb o'ylashadi. Prinsipial jihatdan bolani o'z muammolarini hal qilishga undash yomon emas, lekin aslida siz biroz boshqacha natijalarga erishasiz. Afsuski, biz bolalarni boshqa bolalarning noto'g'ri xatti-harakatlaridan shikoyat qilmaslikka o'rgatganimizda, psixologlar maktab muhitidagi muammolarni e'tiborsiz qoldirish tendensiyasini kuzatadilar. Ularning ta'kidlashicha, ko'pchilik bolalar chaqimchi deb atalishidan qo'rqib, zo'ravonlik haqida gapirmaydi. Bundan tashqari, agar bola o'z hayotini sizdan sir saqlashga odatlanib qolsa, kelajakda ham xuddi shunday yo'l tutishi mumkin. Bolaga nimani o'rgatish kerak? Ochiq va halol bo'lishni. Ota-onalar farzandlarini adolatsizliklar va hayotidagi qiyin vaziyatlarda halol bo'lishga o'rgatishlari kerak. Hatto kattalarga ularning muammolari ahamiyatsiz bo'lib tuyulsa-da, bola doim ham yordamga muhtojligini tushuntira olmaydi. Shu sababdan u qachon muammoni o'zi hal qila olishini va qachon sizning yordamingizga muhtojligini tushunish uchun siz bitta jamoa bo'lishingiz kerak. Ikkinchi raqamli xato: bola o'zining salbiy his-tuyg'ularini ifoda etmasligi kerak. Farzandining asabiylashayotganini, yig'laganini, jahli chiqqani yoki o'yinchoqlarini uloqtirganini ko'rish ota-onalarni xafa qiladi. Ba'zan baqirish bilan buni yengmoqchi bo'lamiz. Vaziyatni tushunishdan ko'ra tartibga solish uchun baqirish yetarli emas. Bolaning salbiy xatti-harakatlariga bunday munosabat unga juda zararlidir. Uning his-tuyg'ulari sababini aniqlash o'rniga siz o'zingizning noqulayliklaringizdan qanday qochish haqida o'ylaysiz. Bunday vaziyatda bolaga baqirganingizda u quyidagi xulosalarni chiqarishi mumkin. Birinchidan, u yomon, uni xafa qilgan narsa emas. Ikkinchidan, salbiy his-tuyg'ulardan uyalish va ularni yashirish kerak. Uchinchidan, uning his-tuyg'ulari siznikidek muhim emas. Voqealarning uzoq muddat bunday davom etishi bolalarning ota-onalariga va umuman kattalarga ishonmasligiga olib keladi. Ular his-tuyg'ularni ichlarida saqlashga va namoyish qilmaslikka o'rganadilar. Keyinchalik bu tajovuzkorlik, asab buzilish va hatto ruhiy xastaliklarga olib kelishi mumkin. Bolaga nimani o'rgatish kerak? His-tuyg'ularni konstruktiv tarzda ifoda etishni. Bolani o'yinchoq sindirishdan yoki ko'chada baqirishdan to'xtatishning yomon joyi yo'q, lekin agar u xafa bo'lsa, buni jiddiy qabul qilishingiz kerak. Salbiy his-tuyg'ular chiqib ketishi kerak. Aks holda, ular asab tizimiga ortiqcha yuk bo'ladi. Farzandingiz hali o'z his-tuyg'ularini boshqa yo'l bilan ifodalashni bilmaydi. Shuning uchun u sizning yordamingizga va tajribangizga muhtoj. Shunday qilib, siz unga o'z salbiy tuyg'ularini konstruktiv tarzda ifodalashni o'rgatasiz. Unga his-tuyg'ulari muhimligini bildiring va u bilan muammo haqida suhbatlashing. Agar u omma oldida o'zini ko'rsatsa, uni odamlar yo'q tomonga olib boring. Tinchlangunicha u bilan qoling. Bolangizdan nima uchun xafa bo'lganini so'rang va yechim topishga harakat qiling. Uchinchi xato: bolani ham o'qituvchilar, ham do'stlari, ham qo'shnilar yoqtirishi kerak. Barcha ota-onalar farzandlari boshqalar bilan tinch totuv yashashlarini orzu qiladi. Ko'pincha buning ortida maktabda muammolarga duch kelmaslik istagi yashirinadi. Shunday ekan, nega bolangizga hammaga yaxshi munosabatda bo'lishni o'rgatmaysiz? Agar sizning farzandingiz boshqa bolalar bilan bahslashmasligi yoki
janjallashmasligi haqida o'qituvchilardan eshitsangiz, bu yaxshi belgimi? Aslida unday emas. Agar bolangizga maktabda mutlaqo hammaga yaxshi munosabatda bo'lishni o'rgatsangiz, u tengdoshlarini o'zidan muhimroq deb o'ylay boshlaydi. Bu o'z navbatida farzandingiz ekspluatatsiyasiga olib kelishi mumkin. Do'stlikni sinfdoshingizni aldash yoki hatto ular uchun uy vazifasini bajarish bilan chalkashtirib yuborish juda oson. Yoshligidanoq barcha buyruqlarga ko'nikib qolgan bolalar oxir-oqibat o'zini past baholaydigan zaif irodali odamlarga aylanadi. Bolaga nimani o'rgatish kerak? Boshqalarga hurmat bilan munosabat qilgan holda o'z nuqtai nazariga ega bo'lishni. Bola o'z maqsad va manfaatlarini boshqalar uchun qurbon qilmasligi kerak. Uni o'zi xohlamagan narsaga majburlash noto'g'ri. Agar sinfdoshlari u bilan do'st bo'lishni to'xtataman deb qo'rqitish orqali undan uy vazifasini ko'chirmoqchi bo'lsa, bolangizga xushmuomalalik bilan, lekin qat'iy ravishda yo'q deyishni o'rgating. Shubhasiz, o'sha bolalar hech qachon uning do'sti bo'lishni xohlamagan. O'zini himoya qilishni biladiganlar oxir-oqibat o'z qadr-qimmatini biladigan va o'z maqsadlariga erisha oladigan bo'lib ulg'ayishadi. 4-xato. Yomon baholar bilan yaxshi ish topa olmaysan. Agar bola testdan o'ta olmasa yoki uy vazifasini bajarmasa, u holda sen katta bo'lganingda farrosh bo'lasan deb aytishdan osonroq narsa yo'q. Lekin bolangizning a'lochi talaba bo'lishiga harakat qilayotganingizda ehtiyot bo'ling. Albatta, ijobiy baholar juda yaxshi va bolani yuqori ball olishga undash kerak. Lekin u muvaffaqiyatni baho bilan o'lchay boshlasa, kelajakda yengib bo'lmaydigan to'siq paydo bo'lganda, masalan, u tanlagan universitetiga yoki orzusidagi ishga kira olmasa, hafsalasi qattiq pir bo'ladi. Hayot har doim ham adolatli bo'lmaydi. Ayniqsa mukofot uchun ko'p mehnat qilsangiz. Aslida esa hammasi boshqacha bo'lib chiqadi. Muvaffaqiyat sindromi bo'lgan kattalar ko'pincha ish topa olmadim deb o'ylashadi. Aslida ish beruvchi biroz malakali nomzodni tanlagan bo'ladi. Bolaga nimani tushuntirish kerak? Bilim olish uchun o'qish lozim, yaxshi baholar uchun emas. Ta'lim juda muhim. Bunga hech qanday shubha yo'q. U inson uchun ko'p eshiklarni ochishi va bebaho tajriba berishi mumkin. Ammo bilim va ko'nikmalar kundalikdagi baholardan ko'ra muhimroqdir. Bundan tashqari, sizning farzandingiz maktabda unchalik yaxshi o'qimasa, bu uning ahmoq ekanligini anglatmaydi. Garvard professori Howard Gardner aqlning 8 turini aniqladi. Jumladan fazoviy, musiqiy va kinestetik intellektni ham. Shunga qaramay, maktabda aql faqat standartlashtirilgan testlar yordamida baholanadi. Hatto farzandingiz boshqa ko'nikmalarda muvaffaqiyatli bo'lishi mumkin bo'lsa-da. 5-xato. Bolalarga eng yaxshi va eng qimmat narsalarni sotib olish kerak. Ota-onalar o'z farzandlarini yaxshi ko'radilar va ularga har xil o'yinchoqlar va sovg'alarni sotib olishni xohlashadi. Chunki bolaning yuzi qanday qilib baxtdan porlay boshlaganini ko'rishdan yaxshiroq nima bo'lishi mumkin? Agar bola baxtli bo'lsa, ota-onasi ham baxtli. Amerikalik sotsiologlarning qayd etishicha, ushbu mamlakatda har yili bolalarga sarflanadigan mablag' o'sib bormoqda. Ashley Enrisning o'zi ham ona, shuningdek, moliya mutaxassisi. U ota-onalar bolalarga nisbatan ko'proq pul sarflashlarini da'vo qiladi. Ashley, siz sotib olgan hamma narsa haqiqatan ham bola uchun zarurmi yoki yo'qligini o'ylab ko'rishni maslahat beradi. Ehtimol siz farzandingizga bolaligingizda o'zingiz mahrum bo'lgan narsani berishga harakat qilayotgandirsiz, yoki siz shunchaki ularning mehrini sotib olishga harakat qilyapsizmi? Xohlagan narsasini oladigan bola odatda erka, tantiq va boshqalardan ko'ra ko'proq narsaga haqli ekanligiga ishonchi komil bo'lib o'sadi. Bundan tashqari, bolalar ota-onasi qilgan ishlarni takrorlashga moyildir. Agar pulga bee'tibor ekaningizni ko'rsa, ular ham xuddi shunday yo'l tutadi. Bolaga nimani o'rgatish kerak? Pulga mas'uliyat bilan munosabatda bo'lishni. Tejamkor bo'lish sizni yomon ota-onaga aylantirmaydi. Aksincha, moliyaviy mas'uliyatga ega ota-onalar o'z farzandlariga puldan o'yin-kulgi vositasi sifatida emas, balki uni qadrlashni o'rganishlari uchun ajoyib o'rnak bo'lishadi. Sovg'alar o'z vaqtida qilingani yaxshi, lekin siz doimo bolangiz xohlagan hamma narsani sotib olmasligingiz kerak. Oilaviy munosabatlar mehr va tushunishga asoslangan bo'lishi kerak. Bozor munosabatlari orqali bunga erisha olmaysiz. Xarid qilish mehr qozonishning eng yaxshi usuli emas. Ha, bolalar sizni ko'proq yaxshi ko'radi,
lekin ota yoki onasi bo'lganingiz uchun emas, balki ularga nima sotib olganingiz uchun. Ular ulg'ayganda boshqa odamlarga ham hayotiy manfaatlarga erishish vositasi sifatida qaraydilar. Ular kibrli va xudbin bo'lib voyaga yetishlari mumkin. Qariganda yolg'iz qolmaslik uchun hozirdanoq to'g'ri xulosalar chiqaring. 6-raqamli xato. Jazolash bolani biror narsadan mahrum qilish demakdir. Bolaning xatti-harakatiga munosabat bildirishning ikki yo'li mavjud. Rag'batlantirish bolaga hamma narsani to'g'ri bajarayotganini ko'rsatadi. Jazo esa aksincha, buni qilmaslik kerakligini anglatadi. Bunday reaksiyalarni 4 ta kichik toifaga bo'lish mumkin. Ijobiy rag'bat bolangizga xohlagan narsani berishni anglatadi. Masalan, muzqaymoq. Salbiy rag'batlantirish aksincha bolaga yoqmaydigan narsani, masalan, erta yotish. Ijobiy jazo bolaga unga yoqmaydigan vazifani berishni bildiradi. Masalan, idishlarni yuvish. Salbiy jazo esa u yoqtirgan narsadan, masalan, televizor tomoshasi yoki video o'yin o'ynashdan mahrum qilishni bildiradi. Odatda ota-onalar bolani jazolamoqchi bo'lganlarida oxirgi yondashuvdan foydalanadilar. Bola jazolanganida televizor ko'rishni, video o'yinlar o'ynashni yoki do'stlari bilan suhbatlashishni taqiqlash juda oson, shundaymi? Bola qo'pollik qilsa, kechki ovqatsiz uyquga jo'natish qadimiy usullardan biri. Lekin bunday jazo haqiqatan ham ijobiy natijalar beradimi? Mutaxassislarning fikriga ko'ra, unchalik emas. Psixologlar uzoq vaqt bolani biror narsadan mahrum qilish jazoning eng samarali usuli emasligini aytishadi. Farzandini jazolash yoki aksincha rag'batlantirish orqali shoh rolini o'ynash odati ota-onalarning eng zararli usullaridandir. Bundan tashqari, bunday o'yinlarning oxiri ko'pincha ota-onalarning kayfiyatiga bog'liq. Boladan yaxshi ko'rgan narsasini tortib olish orqali miyasiga kuchlilar doim haq degan o'yinni quyasiz. Kechki ovqatsiz uyquga jo'natish esa shafqatsizlikning yuqori cho'qqisi. Bolaga nimani o'rgatish kerak? Xatolar jazolanmasligi kerak. Agar bolangiz yomon baho olsa, bu uning qiyin mavzuda yordamga muhtojligini anglatishi mumkin. Unga uy vazifasini bajarishda yordam bering yoki repetitor yollang. Bolaning xatti-harakatiga e'tibor bering. Bu shunchaki uning sizdan yordam so'rashga urinishi bo'lishi mumkin. Agar bolangiz jazolanishi kerak bo'lsa, unga qo'shimcha topshiriq bergan yaxshi. Masalan, o'z xonasini tozalash. Shunda uy vazifasini bajarishda u haddan oshganini tushunadi va jazoga loyiq boshqa hech narsa qilmaydi. Asosiysi, izchil va adolatli bo'ling. Farzandingiz hamma narsa kuchga bog'liq deb o'ylamasligi kerak. 7-raqamli xato. Bola bo'sh qolmasligi kerak. Ko'p ota-onalar farzandlarining bo'sh qolishini yoqtirmaydi. Chunki bu muammo olib kelishi mumkin deb o'ylashadi. Lekin uni har xil sinfdan tashqari mashg'ulotlarga yoki o'zi qiziqmasa-da sport bilan shug'ullanishga majburlamang. Bolalar biron narsa bilan band bo'lishlari shart emas. Bunga harakat qilsangiz, foydadan ko'ra ko'proq zarar keltirasiz. Sizning barcha bo'sh vaqtingizni egallagan bolalar boshqalardan ham xuddi shuni kutishadi. Ular hatto e'tiborni jalb qilish uchun yomon ishlarni qilishlari mumkin. Agar ular bunga erisha olmasalar, xafa bo'lishadi. Bundan tashqari, agar siz bolangizni hamma narsa, raqslar, sport seksiyalari, teatr guruhlari va yana hokazolarga yo'naltirsangiz, uni o'zi bilan yolg'iz qolish imkoniyatidan mahrum qilasiz. Uning uchun yolg'iz qolish ham muhim. Darsdan tashqari mashg'ulotlar juda yaxshi. Asosiysi ularda me'yorni bilish. Bolaga nimani o'rgatish kerak? O'z-o'zi bilan yolg'iz qolish odatiy hol. Psixologlarning ta'kidlashicha, agar ota-onalar o'z-o'zi bilan yolg'iz qolish imkoniyatini bermasa, bolalar mustaqil bo'la olmaydi. Farzandingizga o'yinchoqlar, kitoblar yoki boshqa narsalarni taklif qiling. Lekin nima qilishni o'zi tanlashiga ruxsat bering. Jadvalida u xohlagan narsani qila oladigan ma'lum bir vaqtni ajrating. O'zingiz ham dam oling. Albatta, bu sizga zarar keltirmaydi. 8-xato. Bolalar o'yinchoqlarni baham ko'rishga majbur. Baham ko'rish yaxshi, shundaymi? Ehtimol, lekin hamma narsani emas. O'z xohishlariga qarshi o'yinchoqlarni berishga majbur bo'lgan bolalar keyinchalik prinsipial jihatdan baham ko'rmaslikni afzal ko'radi. Ayniqsa, sizning iltimosingiz ularga adolatsiz bo'lib tuyulsa. Ko'pincha shunga o'xshash vaziyat kichigi hatto o'ziniki bo'la turib, kattasidan o'yinchoq so'raganda sodir bo'ladi. O'zingizni bolangiz o'rniga qo'ying. Qisqa vaqtga bo'lsa ham shaxsiy narsalaringizni kimgadir berishni yoqtirasizmi?
Siz ular buzilishidan yoki ularga zarar yetishidan tashvishlanmaysizmi? Ko'pchilik kattalar baham ko'rishni yoqtirmaydi. Unda nega bolangizni bunga majburlayapsiz? Bu kichkina o'yinchoq, uylar, mashina yoki maishiy texnikaga solishtirganda kattalar uchun arzimas narsa bo'lib tuyulsa-da, bolalar o'z narsalariga qattiq bog'langan bo'lishlari mumkin. Vaziyatga ularning nuqtai nazari bilan qarang. O'yinchoq ular uchun ko'p narsani anglatishi mumkin. Ular o'zlarining koptoklarini yaxshi ko'rishlari va uni baham ko'rishlarini so'rash o'zlari uchun muhim bo'lgan butun dunyo bilan xayrlashdek gap bo'lishi mumkin. Aytgancha, kattalarda ham shunday holatlar kuzatiladi. Bolaga nimani o'rgatish kerak? Bolalarni o'yinchoqlarni baham ko'rishga undash adolatli bo'lishi kerak. Bu ularda ushbu tuyg'uni rivojlantiradi. Agar o'yin maydonchasida kimdir bolangizdan to'pini so'rasa, unda siz birgalikda o'ynashingiz yoki hatto bir-biringiz bilan o'yinchoq almashishingiz mumkin. Farzandingiz o'yinchoqlarni o'zida olib qolishni xohlasa, o'zi uchun muhim bo'lgan narsalar haqida gap ketganda yo'q deyishni o'rgansa, bu yaxshi. Aks holda u o'zini unutib, faqat boshqalar buyurgan narsani qiladigan odamga aylanib qoladi. Ota-onalarning bu xatolari siz uchun kutilmagan bo'ldimi? Sizda ham shunday xatolar kuzatiladimi yoki yo'qmi? Fikrlaringizni izohlarda baham ko'ring. Videoga like bosishni va farzandlari bor do'stlaringiz bilan ulashishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'ling va bizga qo'shiling.